Bosh to'lovsiz Tracker 0 bilan. Bosh to'lovsiz Kia Seltos. Bir so'm расход yo'q. ГАИ запрет notarius hammasi ichida. Umuman xarajat qilmaysizlar, to'lov qilmaysizlar. Captiva 5 lar 500 dollar bilan chiqyapti. 500 dollar nomingizga texpasport chiqishi uchun. Hyundai Sonata bosh to'lov 0, bir so'm расход qilmaysizlar mana 0 bilan. Без люк ini olib ketasizlar, люк lisini 600 bilan olib ketasizlar. Holatiga qarab, pozitsiyasiga qarab, narxini yana ustida savdolashib kelishtirib beramiz. Kerak bo'lsa metan ham, propan ham qo'yib beraveramiz. Tracker so'raganlar uchun mana hammasidan bor. Bosh to'lovsiz Trackerlar. Kelasizlar, olib ketasizlar. Bir kunda nominglarga o'tkazib beramiz. Viloyatdagilar kelsa, гостиница bizani hisobdan, bitta полный заправка bizani hisobdan. Bir kun muhlat olamiz, bir kunda bitirib beramiz. Xudo xohlasa bitadi. Bitta pasport egasiga chiqadi. Kelaverasizlar, eskini tashlab, mana bu yangi mashinalarni olib ketaverasizlar. Hammasini ustida savdosi bor. 500 dollar bilan chiqadi. Kelsanglar yana 100-200 bonus qilib o'tib beramiz. Bizdan oldin mashina olganlarga 200 dollar bonus ham qilib beramiz. 0 bilan so'raganlar uchun mana hammasidan bor. Bitta pasport evaziga chiqadi. Hech qanaqa kafil ham kerak emas, layk ham kerak emas, залог ham kerak emas. Bir kunda nominglarga o'tadi.